rakka davo. Rostdan ham rakka davo, hattoki buyrak, siydik yo'llari, butunlay ochiska, ichki zapor, ichak hammasiga mana sizlarga 1 yilda 1 marotaba bo'ladigan momaqaymoq guli. Momaqaymoq guli shunchalik effekti zo'rki, siz aqlingizga sig'maydigan effektlar bor. Bu oyoq og'rig'iga profilimga o'tinglar. Tayyorlangan, to'liq qanaqa nastoyka qilishini o'rgatganman. Bundan oldingi videomda anaqasini kesib tashlaylar, tomirini kesib tashlaylar deganman-da. Tomirini kesib tashlashlarni davomi bu video. Tomirini yaxshilab yuvasizlarda qaynoq suvga yoki-da 5 minut mobaynida qaynatib, rak kasalliklariga ichasizlar. Juda ham zo'r effekt beradi. Oyog'i qoqshab og'riydiganlar uchun videomning oxirida aytib o'taman, yana bir nastoykani spirtga tayyorlab qilishni o'rgatganman. O'tinglarda profilimni to'liq ko'ringlar. Salomat bo'lasizlar, charchamanglar. Men shunchagina topib oldim hozir. Yo'ldaman.